Tartibsizlik va holsizlik tufayli qimmatbaho energetiklar iste'mol qilmoqdamisiz? Ularni hammasi sizning dushmaningizdir. Ya'ni yurak infarkti va bepushtlikka sababchi bo'ladi. Kuch-quvvat, energiya uchun Fotima Shopdan 100 foizlik жентен iste'mol qilishni tavsiya etaman. Ushbu жентен energiya, kuch-quvvat berib, 10 soat ishlab toliqayotgan bo'lsangiz, ushbu жентен ni iste'mol qilganingizdan so'ng 12-13 soat ishlasangiz ham kuch-quvvat, energiyaga to'lasiz. Ha, aytgancha, ushbu жентен Koreya aeroporti, apteka va Kupanglarda 350 ming vonni tashkil etadi. Bizni do'konimizdan atigi 165 ming vonga xarid qilishingiz mumkin. Ikkita xarid qilsangiz, 300 ming vonga xarid qilishingiz mumkin va uchtasini 165 ming vondan xarid qilsangiz, to'rtinchisi hadya beriladi. Жентен xarid qilishda ko'pchilik qilayotgan xatoni aslo qila ko'rmang. Ya'ni 100 foizlik жентен ni mana bu tarkibida ginsenoside 25,5 milligrammligi eng kuchli energetik hisoblanadi. Ba'zi mijozlarimiz ginsenoside 8 va 9 milligrammni 300 ming, hatto 400 ming vonga xarid qilishmoqdalar. Siz albatta xarid qilishingizda 100 foizlikni necha milligramm ginsenosideligini albatta tekshiring. Haddan tashqari zararli bo'lgan energetik ko'p iste'mol qilayotgan yaqinlarimizga ushbu videoni albatta yuborib qo'ying va hamyonbop narxlarda oliy navli eng qimmatbaho жентен ni xarid qilishni istagan yaqinlarimizga ushbu telefon raqamlarimizni berib qo'ying.